Ko'pchilik 4 yil o'qiydi, lekin ba'zilar 4 oydagina daromadga chiqadi. O'qishga sarflagan vaqtimni undan ko'ra biznesga sarflab muvaffaqiyatga erishdim. Boy bo'lishni xohlaysizmi? Unda pul topishni o'rganing. Men Yoqubov Murodjon, 27 yoshdaman. Bugun atrofimdagi insonlar, yaqinlarim va 600 ga yaqin o'qitgan o'quvchilarimdan xulosa qilib, 18 va 23 yoshimizda bu 5 yilda biz nima qilishimiz kerakligi haqida ma'lumot beraman. Har xil video, har xil motivatsiya. Ochig'ini aytsam, bu kabi savollar men 18 yosh bo'lganimda meni ham qiynagan. O'qish kerakmi, biznes qilish kerakmi yoki hunar o'rganish kerakmi? Bugun o'z shaxsiy fikrimdan kelib chiqib, mana shu savolga javob berishga harakat qilaman. 18 yil yashagan bola yoki qiz avvalambor o'zidagi potensialni qaysi sohaga yo'naltirsa samaraliroq bo'lishini aniqlab olish kerak. Chunki o'qishga qiziqqan odam agar o'qishga urg'uni ko'proq bersa, natija albatta pozitiv bo'ladi. Yoki yoshlikdan savdo-sotiqqa urg'u bergan odam yoki savdo-sotiq bilan qiziqib katta bo'lgan insonga biznes sirlari yoki sotishdagi har xil uslublarni o'rgatsa, albatta bu yo'l unga foydaliroq bo'ladi. Hozirgi paytda hunar o'rganish ham yomon emas. Inson rivojlanib kelayotgan sohani, hunarini o'rgansa, u ham albatta foydali bo'ladi. Lekin bugun biz nafaqat bularga oddiy javob, balki 18 ga kirgan inson 23 yoshigacha agar bu ishlarni qilmasa nima bo'lishi haqida gaplashamiz. Siz bu 5 yilda yo o'z kelajagingizni qurasiz yoki buni qiyinlashtirasiz. Tanlov o'zingizda. Bu 5 yillik umrni yutqazishimiz ko'p hollarda umrimizni oxirigacha ketadigan hayotimizni belgilab beradi. Bu 5 yillik inson o'zi qiziqqan sohasini tanlashi, uni ustida harakat qilishi va natijalarga erishish uchun juda ham kerak. Chunki muammo bu yerda qaysi birini tanlashda emas, balki o'sha tanlagan yo'lning ustida sabr bilan harakat qilishda. Chunki biznes qilgan ham natijaga erishyapti, o'qigan ham natijaga erishyapti, hatto hunar o'rgangan ham. Demak, muammo yo'lda emas, balki insonning o'zida va harakatida. 18 yoshda bizda energiya va vaqt bor, lekin yo'nalish yo'q. Aynan shu energiya va vaqtni biz samarali joyga ishlatishimiz mumkin. Lekin inson 23 yoshga kelib, unda muayyan yo'nalish bo'lishi mumkin. Lekin keyingi fikrlari oila qurish, oila boqish, mas'uliyatni oshirishga bo'ladi. Bu holatda unda energiya, vaqt allaqachon kamaygan bo'ladi. Natijada esa o'zimizga vaqt yetmaydi. Shu sababli bu 5 yillik juda ham muhim, ya'ni 18 yoshdan 23 yoshgacha bo'lgan vaqt bu sizni kelajagingizni qurishingiz uchun foundation, ya'ni boshlang'ich yo'l. Bu yo'lda siz asosan qilishingiz kerak bo'lgan narsalar doimiy o'qishga harakat qilish, xatolardan qo'rqmaslik va eng muhimi bir yo'ldan ikkinchi yo'lga sakramaslik. Agar siz bu ishlarni qilsangiz, 23 yoshda qolgan atrofingizdagilardan 10 yil oldinda bo'lasiz. Agar bu 5 yilda siz o'yin kulgi yoki boshlab tugatmaslik yoki boshqa odamlarni sizning fikringizni chalg'itish natijasida bitta yo'lga qadam bosmaslik bilan sarflasangiz, unda siz 23 yoshga kelib ham 18 yoshdagidek bo'lib qolaverasiz. 18 yosh bu tanlash emas, balki sinab ko'rish davri. Bu yoshda sizdan hech kim mukammal qaror kutmaydi. Faqat sizdan talab qilinadigan narsa bu doimiy harakat. 18 yoshda yo'qotilgan vaqt bu xato emas, balki investitsiya. Lekin 18 yoshdagi eng katta xato bu hech narsani boshlamaslik. Atrofingizdagi odamlar oldingizga keladi, har xil fikrlarni sizga bildiradi. O'zini dunyo qarashini sizga o'tkazmoqchi bo'ladi. Bu holatda sizdan talab qilinadigan narsa siz to'g'ri deb bilgan yo'lga fokus qaratib, o'sha yo'lda ketish. Chunki sizda ko'p vaqt emas, faqatgina 5 yil bor. 23 yosh bu tanlash emas, balki mas'uliyat va majburiyat davri. Agar bu 5 yilda siz o'z ustingizni ishlab, bitta yo'lni tanlagan bo'lsangiz, unda sizda odatda orqaga qaramaslik, faqatgina oldinga ketish bo'ladi. Bu esa muntazam o'sishni kafolatlaydi. Eng achinarlisi 23 yoshga kelib, endi mas'uliyat oshganini his qilgan inson endi o'qishim kerak, harakat qilishim kerak degan fikrga keladi. Lekin siz bitta narsani unutmasligingiz kerak. Bizning jamiyatda 23 yosh va undan katta bo'layotgan insonlar odatda muammolari, masalan, oila qurish yoki qaysidir biznesni boshlash va shu kabi fikrlar boshida aylanadi insonni. Shundan kelib chiqib, bu holatda sizda harakat hissi juda ham kamayadi. Chunki 23 yosh bu tanlov yoshi emas, balki bu mas'uliyat va majburiyat yoshi. Oila qurishda qaysi mas'uliyatni nazarda tutasiz bunda? Erkak kishi oilasi uchun, oilasining muvaffaqiyati uchun o'zining orzularidan odatda voz kechadi. Endi uni yosh jihatdan aytsa cho'zilib ketadi, lekin
Masalan 23, 24, 25 yoshli o'g'il bolani orzusi mashina olish, o'zini ustida ishlash yoki shunga o'xshagan, lekin bunga oilasidagi bo'lgan finans yoki umumiy har xil ya'ni mavzular xalaqit berishi mumkin. Bunga ajoyib she'r ham bor edi to'rqator. Orzulardan kechishga majburlar hayot. Chunki ular kulishi uchun mas'ul inson sen. Oilam orzusi uchun bugun bir chetda o'z orzularidan kechgan o'sha men. Ochig'i bu videoni qilishdan oldin 35-40 yoshda mana shu videoni qayta o'zim ko'rsam, to'g'ri gaplarni gapirgan ekanman degan xulosaga kelish uchun maksimalli harakat qildim. Atrofimdagi 18-23 yosh ichidagi odamlar o'zini vaqtini qanaqa samarasiz ishlatayotganini ko'rib yoki shu vaqtdan samarali foydalanayotgan insonlarni ko'rib, bu videoni qilish fikri menga keldi. Siz hamma tanlov o'zingizda. Bu 5 yil bekorga tanlanmagan. Ya'ni 18 yil qilingan harakat va mana shu 5 yilda ko'rsatilgan natija sizning kelajagingizni kafolatlaydi. Bu 5 yilda oddiy yo'qotgan insonlar qancha? Agar atrofimizga qarasak, 23 yoshga kirib, lekin o'zini muayyan yo'lini hali topmagan insonlar juda ham ko'p. Bu achinarli holat biz uchun va iqtidorli insonlar o'zini sohasida emas, balki boshqa sohada ishlayotganlarni ham guvohi bo'lamiz. To'g'risi bu odatda gapirilgan yoki ustozlar tomonidan aytilgan ma'lumotlar bo'lishi mumkin, lekin yurakdan chiqqan gap yuragiga yetib boradi deyshadi-ku. Shuning uchun albatta siz yuragingizga yetib borsa tushuning. Bu 5 yil siz uchun juda ham muhim. O'zini sohasida ishlamay, boshqa sohada ishlab, o'zini iqtidorini samarasiz yo'lda ishlatayotgan inson, meni shaxsiy fikrim bo'yicha balki bu 5 yildan to'g'ri foydalana olmadi. Men 23 yoshdan o'tganimga hali ko'p bo'lmadi. To'g'ri 5 yil bo'ldi. Hali fikrlarim qaysidir ma'noda yangi va atrofimdagi insonlar bilan solishtirish imkoniyatim juda ham yuqori. Shundan kelib chiqib aytishim mumkinki, men 18 yoshimda bitta odam men oldim kelib, bu 5 yillik sen uchun juda ham muhim, buni qadriga yetishing kerak. O'yin kulgi bundan keyin ham davom etaveradi, lekin hozir sen o'zingni yo'nalishingni topib, o'shanga fokus qilatishing kerak deydigan odam bo'lmagan. Agar siz 18 yoshda bo'lsangiz, unda bu videoni faqat foydali tomonlarini olib harakatni boshlang. Agar siz 23 yoshdan o'tib ketgan bo'lsangiz, unda siz o'zingiz gapingiz o'tadigan insonlarga albatta bu mavzu haqida yetkazing. Hayotingizni o'zgartirishingiz uchun 5 yil yetadi, agar siz uni behuda sarflamasangiz. Umid qilaman bu video sizga foydali bo'ldi. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.